marketing deganda hozir qisqacha yana nima qiymat yaratish dedim-ku. Mana shunda qiymat yaratish nima jarayoni deb bilaman o'zim uchun. Ya'ni marketing nima desiz, marketing shu aytgan qiymatni yaratish jarayonida qatnashish tizimi. Ya'ni birinchi qiymatni o'zi nima? Mana bu strategik savol. Bugun mana shu haqida gaplashamiz. Strategiya haqida qiymat nima, qanaqa qilib uni tanlash kerak? Chunki buni noto'g'ri tanlasangiz, buni tushunmasangiz, bu yoq bir tiyin. Ikkinchi jarayonda aniqladingiz qiymat nimaligini. Qiymat deganimiz biz segmentatsiya segmentatsiya masalalarida, qani pozitsioniranje masalalari. Kim kim bizning mijoz, nima xohlaydi, nima chiqarishimiz kerak. Hamma narsani o'ylab turib ikkinchi etapda uje o'sha narsani yaratish jarayoni, narxni belgilash, ishlab chiqarish, distributsiyaga aralashish, hamma yo'q. Keyingina hamma yo'qda yaratib oldik. Savdo jamoasi qanday ishlash kerak? Qana targ'ibotchilar bo'lish kerak? Reklama qanaqa bo'lish kerak? Ya'ni qiymatni yetkazish oxirgi etap. Ko'p holatlarda marketing nima desa, marketing ma'lum deymiz. Menga qarang, marketingda ko'p narsa bor hali. Faqatgina bu emas. Bu degani bu marketing emas. Agar sizda reklamchi bo'lsangiz, SMMchi bo'lishi mumkin hozir yoki bir marketing tadqiqotchi bo'lishi mumkin. Bu degani marketingda qatnashmayapti emas. U ham zo'r marketolog, u ham muhim qilayotgan ishi, lekin mana bu yerda u. Kimdir mana bu yerdadir. Kimdir ishlab chiqarishda ichida. Kimdir mana bu yerda. Menga shaxsan shu joyi yoqadi ko'proq. Har bitta jarayonida biz nimaga asoslanamiz? Biz tadqiqotlarga asoslanamiz. O'zimizcha qilmaymiz. Ya'ni aytdik-ku, mijoz nima xohlaydi deyapmiz. Biz qattan bilamiz nima mijoz nimani xohlashi. Ko'p holatlarda o'zingizlardan ham bir qiyos qilinglar. Mijozingiz nima xohlaydi bilasizmi desam, ba'zida ha, bilaman deydi. Qattan bilasiz. Endi bilaman-da deydi. Endi o'ylaydi, qattan bilasiz. Ular bilan gaplashib turasizmi? Yo'q. Chunki endi bular Lexus oxirida yuraman, ular avtobusda yurishadi, hech uchrashadigan joyimiz yo'q. Haqiqatan, qayerdan o'rganyapsiz bo'lmasa ular? Tadqiqotlar bormi? Bering bir ko'ring-chi. Yo'q, tadqiqot ham yo'q. Bilaman ekanda qayerdan dedim. Bilmaysiz deyman. Siz bilaman deb o'ylaysiz. Ya'ni ko'p holatda biz nima deymiz? Predpolozheniye qilamiz, assumption deymiz. Ya'ni biz tasavvur qilamiz yoki bir shuni bilsam kerak deb o'ylaymiz. Tajriba, o'sha tajriba qayerdan keladi agar hech qachon gaplashmasangiz. Biz avval hozir emas. Bizning ehtiyojimiz kundan-kunga o'zgaradi-da. Shu. Ko'p holatda siz haq bo'lib chiqishingiz ham mumkin, bo'lmasangiz ham mumkin. O'shaning uchun mana ikkinchi tavsiyam marketing tadqiqotlariga ko'proq e'tibor beringlar. Da, qimmat turadi. Da, pul sarflash kerak, investitsiya qilish kerak. Ya'ni odamlarni mijozlar o'rganish uchun nima qilasiz? Chiqib, hech bo'lmasa eng oddiysi prosta mijozlar bilan telefon qilib gaplashib turing. Yoki o'zingiz do'konga boringda, siz egasiz, bitta do'konga borib, do'konda vaqtingiz bo'lganda o'tiring yoki keling, nima xizmat deb o'zingiz bir xizmat ko'rsatib ko'ring. 1 soat, 2 soat sekin, alay. Sizin nimaligini ko'p ma'lumot olasiz. Qattan bilamiz deyshadi ko'p klientlar bilan gaplashganda. Prosta o'zingiz mijoz bilan gaplashib ko'ring, ko'p savollarga javob olasiz. Ha, gaplashim kerak deydi, ketaveradi. Alay, birinchi holat bor-ku, rasm. Yordam etsa, vaqtim yo'q deymiz. Nimaga? Chunki biz mametda ko'p bo'lamiz taktikada. Vaholanki, mametda ko'proq bo'lishimiz kerak. Demak, marketing deganimizda bu ko'proq men uchun shaxsan bu strategiya faqat taktika emas. Bu degan taktika muhim emas, bu ham muhim, strategiya muhim. Marketing bu faqat taktika emas, strategiya.